O'zbekistonning Qirg'iziston ichkarisida joylashgan So'x eksklavida haydovchilar 25 va 26 yanvar kunlari ish tashlagani haqidagi ma'lumotni Ozodlikning So'x tumanidagi davlat idoralaridan birida ishlovchi manbasi tasdiqladi. Uning aytishicha, haydovchilarning ish tashlashiga Qirg'iziston huquq-tartibot idoralari, chegarachilari va bojxonachilarining haddan oshgan tamagirligi sabab bo'lgan. Haydovchilar tuman hokimligidan bu muammoni hal qilib berishni so'ragan. Xullas, endi shu mahalla hokimiyatiga chiqib, 1500-600 kishi to'ladi So'x tuman hokimligiga. Murojaat qilib shunaqa, endi bu bizni kim qutqaradi bunda, bir endi chora tadbir belgilanglar degan ma'noda, dedi manba. Uning aytishicha, 26 yanvar kuni So'x tumani hokimi qo'shni Qirg'izistonning Qadamjoy tumani hokimi bilan uchrashgan va 27 yanvar kuni bu muammo hal etilgan. Kecha So'x tuman hokimi Rahimov Qadamjoyga borib, Qadamjoy tuman hokimi bilan resurslashuvlar olib borgan. Haligi kuch ishlatadi nimalar tizimlarda qatnashgan. Xullas, ayrim ma'lumotlarga ko'ra, hozir o'sha bugun ertal bilan vobshe nimalar chiqmabdi deganlar. Dedi hukumat idorasidagi manba. Ish tashlagan haydovchilardan biri 25-26 yanvar kuni So'xdan Farg'onaga qatnovchi mashinalar soni keskin kamayib ketgani sababli yo'l kira haqqi ham 20 ming so'mdan 100 ming so'mga ko'tarilib ketganini aytdi. Kecha bitta qo'shimiz operatsiya bo'lyapti, borishga iloji yo'q, taksi bo'lmayapti. Bo'lsa taksi 100 ming deydi. 20 ming olardingiz, 100 ming deysan desa, qayerga qatib tam bergan pul abrazor qilmayapti nima deyapti? Dedi ish tashlagan haydovchilardan biri. Haydovchining aytishicha, 27 yanvardan boshlab kam sonli yo'lovchi tashuvchi mashinalar Farg'onaga qatnay boshlagan. Farg'onaga borib kelgan haydovchilar yo'lda qirg'iz gayilari yo'qligini aytishyapti, dedi o'zini tanishtirmagan haydovchi. Unga ko'ra, so'nggi paytlarda qirg'iz huquq-tartibot tuzilmalari idoralarining tamagirliklari haddan oshib ketgan ekan. 500 minggacha oladi. Aybni topib, 2 kishi 3 kishi turishadi, uchovimizga hozir 20dan berasan dedi. Pulim oz desa 40dan berasan dedi. Iltimos, endi yordam qiling desa 50dan berasan dedi. Agronom oladi, tamojizdan oladi, apizadan kirib pulni oladi. Hali gruzoylardan 200-300dan oladi. Kim o'shani davlatni yukini olib kelsak, 1 millionga tagor qilsak, 1.5 million ularga ketadi. Bizga 1.5 million rasxod bo'lyapti bu yul kiradan tashqari. Davlat yukiga hamma yo'q, zakonda hech qanaqa nimasi yo'q, dedi So'xlik haydovchi. Ozodlik radiosi Qirg'iz xizmatining Botken viloyatidagi muxbiri 27 yanvar kuni haydovchilar ish tashlashi ortidan O'zbekiston tomoni barcha yo'llarni berkitib qo'ygani haqida xabar berdi. Qirg'iz xizmati muxbiriga ko'ra, chegaralar yopib qo'yilgani oqibatida So'x anklavi atrofida joylashgan 10dan ortiq qirg'iz qishlog'i aholisi tuman va viloyat markaziga borish uchun aylanma yo'llardan foydalanishga majbur bo'lmoqda. Chegara yopilguniga qadar bu qishloqlar aholisi So'x tumanidagi yo'llardan foydalanib kelgan. Biroq Ozodlikning So'xdagi manbalari bu xabarni tasdiqlamadilar. Ularning aytishlaricha, ayni paytda Farg'onaga qatnov sekinlik bilan bo'lsa-da qayta jonlanmoqda. Chegaralar va barcha yo'llar ochiq, O'zbekiston tomoni chegaralarni yopgan emas. 2012 yil yanvar oyida Qirg'iziston chegarachilari So'x anklavi hududida simyog'och o'rnatishga harakat qilgan paytda mahalliy aholi norozilik bildirgan va o'rtada chiqqan janjal ortidan qirg'iz rasmiylari So'x anklaviga boruvchi eng yaqin Rishton shoh yo'lini berkitib qo'ygan edi. Bu yo'l 4 yildan buyon butunlay yopiqligicha qolmoqda. So'xliklar esa avvalgi 20 km o'rniga Qirg'iziston ichkarisidan 100 km yo'l bosib, Rishton va Farg'onaga borishga majbur bo'layotir.